Hozir Olmazor tumanidagi maktabga keldik va bu maktabda o'quvchilarni eng yaxshi ko'rgan o'qituvchilari kim va nima uchun ularni judayam yaxshi ko'rishliklari haqida axborotni olamiz. Manimcha, sizga ham qiziq. Tasviriy san'at. Ismlari? Muborak aka. Muborak opa. Kishi gapiradi, umuman urushmaydi. O'zini kuratorini yaxshi dars beradi. Boshlang'ich ustozimiz Kilola Amonova. Muborak ustoz. Nimadan dars beradi? Tasviriy san'at. Nima uchun boshqa ustozlarga nisbatan ular zo'rlar? Yaxshi o'tadi darsi. Baqirmaydi, urushmaydi. Jismoniy ustoz. Ismlari? Hasan. Hasanboy aka. Nima uchun yaxshi ko'rasiz? Yaxshi o'tadi. Yaxshi o'tadilar dars. Muborak ustoz. Muborak ustoz. Tasviriy san'at. Chunki bizani hurmat qiladida, hammamizni yaxshi ko'radida, baqirmaydi ham, urushmaydi ham. Kim shu maktabda? Muborak ustoz tasviriy san'atdan kiradilar. Nima uchun ular zo'r deb o'ylaysiz? Mehribonlar. Ular qiziqarli dars o'tadilar. Assalomu alaykum. Man Dilafruz Hidoyatovaman. Maktabga kelgan edim. Hozir o'quvchilardan so'rovnoma og'zaki o'tkazganimizda sizni eng sevimli ustoz deb juda ko'p o'quvchilar aytib o'tishdi. Nima deb o'ylaysiz? Aynan mana shu sevimli ustoz bo'lishingizda sizga uchta eng muhim sirini o'qituvchilarga aytsangiz, bo'lishsangiz. Assalomu alaykum, Dilafruz opa. Xursand bo'ldim telefon qilganingizdan. Birinchisi, interaktiv metodlar bilan o'tkazish, ikkinchisi, ota-onalar farzandlari bilan birgalikda olib borish, ikkinchisi, uchinchisi, o'sha metodni amaliy qo'llay olishimiz va yetkazib berishimiz deb o'ylayman. Zo'r. Ishingizga rivoj, Muborakxon, rahmat vaqtingizni ayamay fikr mulohazalaringizni berganingiz uchun. Sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p, rahmat kattakon, Muborak.